Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teâlâ'ga hamdü senalar bolsun. Ramazon kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasuli akram Muhammad Mustafa'ga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allohga beadad hamd va sanolar bo'lsin kim buyuk Ramazon kechalarida sizlarni Xolid ibn Valid nomli muborak masjidlaringizda Taravih namazı esnasında marifi sohbet otkazış baktığı barçamızını müyesser kıldı. Evvelki sohbetlerimizde marifet uluğ nimet ekerliği, insanın bu dünya ve ahiret hayatının bakti saadeti için aynen marifet zarurluğunu kayta kayta takitledik. Bu barada tıbbiyat hakkında söz yürüttük. Cahiliyet vaqtida adamlar tibni bir tarafga qo'yib, polbinlar, jinkashlar, har xil demak azoyimxonlar va shunga o'xshagan jahillarga borib o'zini davolatib, qattiq zarar ko'rganlarini aytib o'tdik. Alloh taolo Qur'onda Rasululloh alayhisolatu vasallam hadisda o'z ummatlarini tıp bilen davalanışka çakırgarları, bu doğrusunda dinimiz talimatları mükemmel ravişte kirgeni hakkıda yapırıp otken edik. Bugün oşa Kur'an'ı marifet, sünnet marifeti, İslam marifetini tıp boyuca talimatları Müslümanlar hayatıya kandak tatbik kırıngarlığı tecrübesi hakkıda kıskaça yapırıp otamız. Bu narsa bizni 1500 yıl aldığı şanlı tarihimizde kayıtış buladı. Tarihçiler ayırdı ki, tarihini örgengen adamını umru uzayadı. Yani özü yaşayıp durgen vakitten aldığı vakitlerden hem haberdar buladı. Oşularını faydasından faydalanadı, zararından çetlenedi. Mumun Müslüman ümmet, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın başçılığı da Kur'an ve hadis, sünnet bo'yicha dinimiz ta'limotlarini hayotni turli jabhalariga tatbiq qildilar. Ana o'sha ishlar qatorida Qur'on va sunnat shariat ta'limotlarini sog'liqni saqlash masalasida, tibbiyot masalasidagi hayotning bo'limiga ham tatbiq qildilar. Qur'on va sunnat hadislar asosida musulmon ummati ma'rifat hosil qilgan ediki, har bir sohada ummat yashab turgan jamiyat o'ziga kerak bo'lgan ilmlarni kerak bo'lgan darajadagi odamlarga o'rgatishi va o'rgangan odamlar o'z sohasi bo'lsa jamiyatga xizmat qilishi farz edi. Ana o'sha ta'limot asosida musulmon ummatining barcha a'zolari tib bo'yicha, sog'liqni saqlash bo'yicha kelgan İslami talimatlarını kunt bilen örgendiler ve birgelikte hayatlarına tatbik kılışı uttular. Katta hem, küçük hem, erkek hem, ayol hem, hakim hem, mahkum hem bu talimatlar asasında cemiyetteki tıbbi haletini yakşileş. Ahalini sağlık seviyesini yukarı derecede tutuş barası da uzunin korudan kirgen hizmetlerini kıldılar. Ana shunday bo'lib asta-sekin musulmon ummatidan tib bo'yicha mutaxassis tabiblar yetishib chiqa boshladilar. Va ular aholiga malakali tibbiy xizmat ko'rsatishni asta-sekin yo'lga qo'ydilar.
Bu narsa sekin-sekin rivojlanib kelib, insoniyat tarixida birinchi marta bemorlarni shifolanishlari uchun kerak bo'lgan doimiy muassasalar, shifoxonalar qurildi. İnsaniyet tarihinde şifahane kurup, onu tertipge salıp, yörüge tabiplarını koyup, dağlılarını keltirip, bimarını yatkızıp, davalaşını yörüge koygan halk, Müslüman halk oladı. Bunca çoğur tıbni meligini insaniyet bilmegen, fakat faylasuflarını yapıdan, bazı bir tıbni özüce, demek tecrübe kırıbırgan adamlarla uzuk yuluk yapılar bugün halas. Ana o'sha tibdan mutaxassis bo'lgan musulmon tabiblar o'z aholisiga malakalik tibbiy xizmat ko'rsatish bu mutaxassis tabiblarning zimmasida Alloh ularga farz qilgan namoz qanday farz bo'lsa, zakot qanday farz bo'lsa, roza tutish qanday farz bo'lsa, zakot berish qanday farz bo'lsa, tabiblar uchun tibbiy xizmat qilish ham shunday farz ekanligini anglab yetdilar. Xuddi namozini o'qimay qo'ysa, tarki farz qilib gunohkor bo'lgandek, kasaliga yaxshiroq qaramay qo'ysa, tarki farz bo'lib Allohga gunohkor bo'lish hissini o'zlarida jo qildilar. Shunday qilib, asrlar osha jaholatda bo'lgan, tibbiyotdan xabari bo'lmagan o'lkalarda tibbiy savod yükseldi, tıbbi hizmetler yolga koyuldu, şifahaneler açılışını sekin sekin yolga koyuldu. Şifahane açış, onge hizmet kılış, hemme imkanı var kişilerge, bay ve devlet adamlarge, hükümdarlarge, amirlerge, fakirli bir savaplik işge eylendi. Mısır'ın hakimi bir yakşı şifahane kuruş niyeti de, tabiblardan razı degan ulug' tabibni chaqirib, "Men shu xalqqa bir shifoxona qurmoqchiman. Shunga bir joy tanlashda siz tabib sifatida nima maslahat berasiz?" deganda u kishi aytganki, "Bir qo'yni soyaylik. Go'shtini nimtalab turli joylarga qo'yib qo'yaylik. Shu go'sht buzilishi eng kech bo'lgan joyda havo yaxshi bo'ladi, shu yerga shifoxona quramiz" degan. Ya'ni shifoxonani tanlab havosi yaxshi, sharoiti yaxshi, bemorlarga dori bilan qo'shilib, havo ham, sharoit ham yordam beradigan joylarga qurishni musulmonlar asos soladi. Haligi roziyning maslahati bilan Misrning hokimi haligi qo'yni so'yib, go'shtini tarqatib, birinchi buzilgan joyini olmasdan borib, eng oxiri buzilgan go'shtini olib, demak, maqurdirgan shifoxona qurdirgan. Bazı bir şunaqa imkanı var adamlar özlerini katta kasırlarını "Mən nima qilaman bunu xalqqa kerak ekan" deb mana shu yerni shifoxona qillaring deb buyruq berib shifoxona qildirgan. Misrda bo'lsin, Bag'dodda bo'lsin, o'zimizni Buxoroda, Samarqandda mana shu yerlarimizda bo'lsin, mana shunaqa ishlarni qilishgan. Mardin degan shaharning hokimining qizchasi bemor bo'lib qoldi. Go'dak qiz, kichkina qizcha bemor. Hakim imkanı var, o tabibini çakırdı, imkanı bomba yaptı, bu tabibini çakırdı, muhalecesi fayda verme yaptı. Kısa künden künge solup bari yaptı. Solup bari yaptı, ata anasının cigarı onge koşulup ezilip bari yaptı. Uyakka yugur yaptı, buyakka yugur yaptı, hiç gayrden bir ilacı yok. Ahırı bir meşhur tabibini yetileşip geldi. Maşa adamım tabi bir kursun dedi. Haligi şehrine hakim aytdi ki, "Agar Allah yardım verip, seni muolajang tufayli kızım yaxşı bo'lib kelsa, o'zingni taroziga tortib turib, og'irliging qancha bo'lsa, shuncha tilla beraman" dedi. Haligi tabi Bismillahirrahmanirrahim deb muolajani boshladi, qiz yaxşı bo'lib qoldi. Keyin hakim gapida turdida, "Ke, endi men senga va'da bergan tillani beray. Sani o'zingni tortib, og'irliging qancha bo'lsa, shuncha tillani beraman" dedi tabib uzr dedi. "Shuni o'rniga men bir boshqa maslahat aytsam nima deysiz?" dedi. "Yaxshi bo'ladi" dedi. "Shu tillani o'lchamang, lekin xalqqa bitta shifoxona quring" dedi. "Menga bermang" dedi.
haligi hokimni juda ham zavqi keldi bunga. Shifoxonani yaxshilab qurib bitirib, shifoxona boricha ketadigan xarajatini ham qilaman endi dedi. Shifoxonani qurib qo'yganman, ish bitmaydi-ku, unga sarf xarajat kerak doim. Shuni hammasini dedi, men qilaman dedi. Mana shunga o'xshab musulmon olamida shifoxonalar, hali insoniyat hali shifoxona nimaligini bilmaydi. Quruldi. Bizi ana vatanimizdan İbn Sino'dek tıbni dahası uzu osmondan tushib qolgani yo'q. O'sha Buxoroda, boshqa joylarimizda, mana Xorazmdagi Ma'mun akademiyasida tıbni dars qilib o'qitilgan. Boshqa tabiblar ko'p bo'lgan. İbn Sino ularning ichida eng mashhur bo'lgan. Kitob yozgani uchun kitoblari qolgan. Ana mana shunday qilib, demak, tıb yo'llari ishga qo'yildi. Tibbiy xizmatlar yaxshilanib ketgandan keyin o'rtada savol paydo bo'ldi. Tabiblik qilish tabibning haqqimi, burchimi? Bu degani, tabib bo'lgan odam mutaxassis xohlasa tabiblik qilib, xohlamasa qilmay yursa, uraversa bo'ladimi? Yoki xohlasa yu xohlamasa odamlarga qarashi shartmi degan savol. Domlalar, fuqaholar bu masalani o'rtaga qo'yib bahs qilishdi-da xulosa tabiblik tabibning burchidir degan gap chiqdi. Tabib mohir tabib bo'lgandan keyin tabibligini qo'yib tijorat qilishi bo'lmaydi, ruxsat yo'q. Tabiblik qilish uni burchidir. Farzdir bunga. Qilmasa gunohkor bo'ladi. Chunki bu tib bo'yicha xalqqa xizmat qilyapti. Mutaxassisligini tashab qo'yib boshqa yo'lga yurishga haqqi yo'q buni. Xalqqa qarasin. Xalqning sog'lig'i uchun qayg'ursin. Vazifasini bajarsin. O'zini xohishman yurishga endi bunga imkon yo'q. Chunki xalqning yordamida tabib bo'ldi. Xalq qurgan tibbiy muassasada o'qidi, ishladi, o'rgandi. Endi xalqqa xizmat qilish kerak degan xulosani chiqarishdi. Bunaqa gaplardan hali dunyoning xabari yo'q. Musulmonlar qilyapti buni. Ana o'sha holatlarda endi tabiblarni tayyorlash uchun tibbiy o'quv yurtlari tashkil qilishdi, boshlashdi. Tabiblik amaliy ish bo'lganligi uchun bunday o'quv yurtlari shifoxonalarning huzurida ochildi. Shifoxonalarning huzurida tibbiy o'quv yurtlari ochilib, yoshlarni qabul qilib, ularga demak ustozlari deydi, sharqshunos Zingrid Hunka xonim. Ustozlari avval dars o'tib, keyin darsda o'tilgan narsalarni bemorlarni og'zidan ko'rsatib, shogirdlarini tayyorlashar edi, deydi. Ana mana shu amaliyotlarni hamma ko'rib bilganligi uchun musulmonlarni tib bo'yicha qilgan ulkan mo'jizalarini g'arblik olimlar ko'p o'rganishgan. Sharqshunoslar, tibshunoslar, tarixchilar juda ko'p o'rgangan. Shulardan anvol yandik mashhur sharqshunos Zingrid Hunka xonim degan ayol katta bir kitob yozdi. Hozir men aytgan gaplarning ba'zilari o'sha kitobda. Bu degani musulmonlar o'zini maqtamayapti. Musulmon emas odam musulmonlarning qilganidan zavqlanib o'zini xalqiga, musulmon emaslarga kitob yozib beryapti. Shundan olib gapiryapmiz biz. Ana o'sha Hunka xonim aytadiki, mazkur demak shifoxonalarning qoshidagi tibbiy o'quv yurtlarida, masjidlarning qoshidagi tibbiy o'quv yurtlarida tib mutaxassislari tayyorlanar edi. O'sha vaqtda Yevropada talabi ilm qilaman degan odam monastirlarning qorong'u hujralarida shamda ko'zining nurini to'kib o'tirar edi deydi. Ya'ni tib yo'q, hech narsa yo'q, monastirda o'tiradi. Ibodat qilib o'tiradi, u ilm bilan ularning xabari yo'q hali. Yana o'sha ayol yozadiki, Qurtuba shahrida o'sha 1000 yil oldin men yozayotgan narsa 20-chi asrdagiga o'xshab ko'rinadi, lekin o'zi asri 1000 yil avval bo'lgan. O'sha 1000 yil avvalgi vaqtida Qurtuba shahrida 50 ta shifoxona bor edi deydi. Qurtuba degani Cordova deydi bugun. Ispaniyada Cordova degan shahar bor. Ispaniya, Portugaliyaning bir qismi, Fransiyaning janubiy qismlari, Shveysariya, Italiyaning bir qismida 800 yil Andalus islom davlati hukm surgan. O'sha davlatda ilm, fan,
yutuqlarini hammasi ko'zga ko'ringan, butun Yevropani lol qoldirgan. Ana shu Qurtuba shahri, Kordova shahri katta poytaxt shahri emas, kichkina shahar. Men o'zim borib ko'rganman. Bugun ham juda mashhur shahar. Shu islomiy asori atiqalar bor. Kichkina bir shaharda 50 ta shifoxona bo'lgan ekan. O vaqtda aholi ozligini e'tiborga oladigan bo'lsak, bu juda katta yuqori saviyadagi nima tibbiy xizmatni alomati bo'ladi. Mana shu shaklda mu'min musulmonlarni tibbiyot bo'yicha xizmatlari rivojlanib bordi. Xalq manfaat oldi. Juda ko'p yaxshi, xayr-barakali ishlar bo'ldi. Hokimlardan biri o'zi qurdirgan shifoxonaga keldida, menga shu kasallarga beradigan suvdan beringlar deb olib ichdi. O'ziga juda yoqdi. Hokimga beradigan suvni kasalga ham berilar ekan. Keyin aytdiki, men mana shu kasalxonani o'zimga, o'zimning tengdoshlarimga, menga ergashganlarga, oshna og'aynilarimga, erkak ayollarga, qullarga, hurlarga, hammaga bag'ishladim dedi. Bu degani dunyo tarixida bepul davolash musulmonlar tomonidan birinchi marta yo'lga qo'yildi degani. Nafaqat kambag'al, qul, hur, erkak ayol, balki g'ayri dinlarni ham davolanardi. Musulmon emas, degana dushman, lekin kesa davolaydi. O'sha vaqtdagi musulmonlarni shifoxonasida davolangan bir g'ayri din yigit otasiga yozgan xati hozirgacha turar ekan. O'sha xatni olib, yuqorida aytgan olmon shaxsinos ayoli Zigrid Hunke xonim tarjima qilib kitobiga qo'shgan. Nima deydi haligi yigit? Otajon, senga pul kerakmi deb yozibsan. Bu yerda men turgan joyda bemor shifoxonadan chiqayotganda bir sidra yangi kiyim va 3 bo'lak tillo berishar ekan. Menga pulingni keragi yo'q. Yana ovora bo'lib chorva hayvonlaringni sotib menga pul qilaman deb yurmagin deydi. O'zi bepul davolandi, shifolandi, yana chiqib ketganda bir sidra kiyim bilan 3 bo'lak tillo berilar ekan. Yana u yigit yozadi. Yangi kazadan tuzalgan odam ishlab charchab qolmasin, o'zini o'ynavaguncha shuni xarajat qilib tursin deb berishar ekan deydi. Ammo tezroq kelmasang ko'p narsadan mahrum bo'lib qolasan. Men senga ajoyib narsalarni ko'rsataman. Men kasal bo'lganimda olib kelib ularni qabulxonasi bo'lar ekan, yangi kasalni o'sha yerga olib kirishdi. Olib kirib, oyog'im singanini ko'rishib, meni altopediya, ya'ni ortopediya degan bo'limga yotqizishga buyurdi. Shunda xizmatchi yigit meni ko'tarib oborib, hammomda issiq suv bilan yaxshilab yuvintirdi. Keyin yangi kiyimni kiydirib, ko'tarib olib kelib, bitta xonaga meni yotqizib qo'ydi. Bu yerdagi karavotni yumshoqligini aytmay qo'yaver. Choyshablarni oppoqligini qaragin, havasing keladi, deydi. Har kuni tabib keladi, meni ko'radi, yonidagi shogirdlariga nimalardandir aytadi, ular daftarga yozadi, keyin chiqishib ketadi. Bugun ham keldi, meni ko'rdi, ancha gaplarni aytdi, men tushunmadim. Shogirdlari yozib oluvdi, ketgandan keyin so'rasam, bu ancha yaxshi bo'lib qoldi. Endi har zamon tashqariga chiqib yurg'izlaring buni deb ketibdi ekan, deydi. Qarang, u 1500 yil oldingi vaqt bugungiga o'xshayapti. Insoniyat tarixida kasallik daftari degan daftarni birinchi musulmonlar nima qilgan? Tashkil qilgan. O'sha kasallik daftari bemor birinchi bemorxonaga kelganda holi qandayligini yozishdan boshlanar ekan. Keyin bosh tabib har kuni kelib bemorni ko'rar ekan, yana o'zgarishlarni daftarga davomiga yozib dorilarni tayin qilib, qaysi dorini to'xtatadi, qaysisini boshlaydi, qaysisini davom ettiradi. Shuna qilib har bir kasalga alohida bittadan daftar qilishgan. O'shini haligilar topib olib yozishyapti. Haligi yigit yana gapini davom ettiradi. Agar kelsang deydi, kirganingda o'ng tarafdan bu yoqqa yursang undoq bo'ladi, chap taraf ayollarga ayollarni bo'linmasi deydi. Qismi. Bu yoqqa ayol bemorlar yotadi. Sen man tarafga yurgin, erkaklar tomonga yurgin. Yurib kelayotganingda bitta xonadan musiqa chiqayotgan bo'lsa, o'sha yerga kel, men o'tirib dam olib musiqa eshitayotgan bo'laman, deydi.
Bu yerde bemorlarga juda yaxshi qarashar ekan. Oziq-ovqatdan xohlaganing bor, tovuq go'shti yesanmi, boshqa hayvonning go'shtimi senga berishadi. Men bilan bir xonada yotgan bemor badnafsroq ekan, tuzalsa ham ketmasdan tovuq xo'rlik qilaman deb o'zini kasal qilgan ekan, bosh tabib kelib, yo'q bu ketsin debdi. Ketkizvordi. Nima deb aytdi deb so'rasam, bitta tovuqni bitta non bilan bir o'tirishda faqqos tushirgan odam kasal olmaydi, tuzalgan bo'ladi, ketaversin deb aytdi debdi. Xo'p, yana o'sha yigit boshqa narsalarni ham aytadi otasiga. Ya'niki o'zini ko'rganini, o'zi kasal bo'lib yotib, musulmonlardan ko'rgan narsani yozyapti. Bu tarix. Musulmonlar Qur'onni, shariatni hayotiga tib borasida qanday tatbiq qilganlarining go'zal namunasi. Go'zal namunasi bu. Ajoyib bir insonning xayoliga kelmaydigan gaplar bor. Endi o'sha haligi shaxsinos ayol Zingret Xudunke xonim o'zi bizmas, o'zi yozardi. Musulmonlar shu ishni qilib turganda Yevropadagi holatni ham biz sizlarga aytib qo'yay deydi. O'sha vaqtlarda insonlarni sog'liq ishlari cherkovlarga topshirilgan edi, monastirlarga. Kasal bo'lib qolgan odam o'zi Xudoning g'azabiga uchrayman, o'sha yerda o'lay deb ajratilib qolgan kenaga ashqol-dashqolini ko'tarib kelar edi. Nim qorong'i, havosi sasib ketgan xonada turli kasalga uchragan odamlar alqash-unqash bo'lib yotar edi. Bir bemorning oyog'i ikkinchi bemorga yostiq bo'lishi mumkin edi. U yerda qichima kasaliga uchrab, tinmay o'zini tirnab yotgan odamni yonida o'pka kasal bo'lib yotalayotgan yotaverar edi. Narroqda bir xotin tug'olmay qiynalayotgan bo'lsa, bu yoqda yana boshqasi bir narsadan doddar edi. Ularga birov qaramas edi. Davolash degan gap yo'q edi. Og'riqni qoldirish u o'limga tayyorlash degan edi. O'lib qolganlar o'lib yotaverar edi, sasib ketar edi deydi. 24 soat yotmaguncha birov ko'tarmas edi uni deydi. Tib degan narsa umuman yo'q edi deydi. Keyin salibchilarning urushlari oqibatida borib, salibchilar o'zi musulmonlarni ko'rib, yarador bo'lganlarini dushman bo'lsa ham musulmonlar kelib davolagan. Salohiddin Ayyubiy komandorlari salibchilarni yarador bo'lganda o'zi doktorga borib qaratgan. Ular endi keyin tib degan narsa borligini deydi, esiga keldi bularni deydi. Keyin biz ham shuni qilsak bo'larmikan deb yurishdi deydi. Oxiri 1500-yinchi miladiy yilda sanada Strasburg sharhida musulmonlarni yordamida bitta tib muassasasi shifoxona qurildi. Bu ish deydi musulmonlardan 800 yil keyin amalga oshdi deydi. Musulmonlar birinchi shifoxonani bulardan 800 yil oldin qurishgan ekan. Musulmonlardan ko'rib ularning yordamida Strasburg sharhida demak birinchi Yevropaning shifoxonasi qurilgan ekan. Ana oradagi farq. Oradagi farq shuncha. Musulmonlar demak dinini tushunsa, bu faqat namoz, roza, zakot, hajdan iborat emas ekan. Hayotning hamma sohasi insonga baxt keltiradigan, saodat keltiradigan, inson hayotini ajralmas qismi bo'lgan har bir soha xuddi tibga o'xshagan bo'lishi kerak. Jamiyatimizga tabiblar kerak bo'lganidek, bugungi kunda demak nima deydi, kompyuterchilar ham kerak bo'ladi, quruvchilar ham kerak bo'ladi, kimyo olimlari ham kerak bo'ladi va boshqa sohalardan ham kerak bo'ladi. Ularni ham xuddi shuna qilib tartibga solish kerak. Ana shunda jamiyat ravnaq topadi, baxt topadi, xayr topadi, baraka topadi. Ana shu tibbiyot bo'yicha qilingan narsalarni haligi aytganimdek ko'zga ko'rinib asori, yozuvi, chizuvi, binosi turganligi uchun g'arbliklar yaxshilab o'rgangan. O'rganib aytganki, musulmonlar tibbiyot borasida mo'jiza yaratgan xalqdir deyishgan. Ana
kasallarga qarash va boshqa holatlar hammasi shu darajada yuksak bo'lgan. Mana shu bor haqiqat. Buni biz doim esda tutishimiz, u bilan faxrlanish bilan birga bugungi kunimizda shuni yaxshilashga urinishimiz kerak. Ana o'shanda inshaalloh baxt bo'ladi, saodat bo'ladi, xayr bo'ladi, baraka bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ushbu ma'rifiy suhbatlarimizni hammamiz uchun barakotli, manfaatli, foydali bo'lishini nasib etsin. Olgan ma'rifatlarimizni o'zimiz, oilamiz, el yurtimiz, vatanimiz, xalqimiz uchun tatbiq qilib, foyda keltirishni Alloh nasib etsin. Tib yo'lida qilgan, xizmat qilgan ulug'larimizni hammalarini Alloh rahmat qilsin. Bu boradagi qilgan ishlarini ajrini, savobini ko'paytirib bersin. Bugungi kundagi tibbiy holatimiz go'zal, yana ham go'zal bo'lishini, tabiblarimiz ham o'zlarini mas'uliyatlarini to'liq anglab yetishlarini, jamiyatimizda tibbiy xizmatlar doimiy ravishda yuqori saviyada bo'lishini, bandalar, vatandoshlar hammalari bu xizmatlardan to'laqonli foydalanib, sog'-salomat bo'lib, buni shukronasiga Allohga ibodatni o'rniga qo'yib borishlarini nasib etsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة Ya Rabbal Alamin, o'zing ushbu tilovati Qur'on savobidan o'tgan barcha mu'minu mu'minotlarni bahramand aylagin. Xususan bizning aziz vatanimizdan o'tgan mu'minu mu'minotlarni, ushbu dahadan o'tganlarini, qo'shni qabristonda yotgan azizlarimizni, ushbu masjidni qurib o'tganlar, unda ibodat qilib o'tganlarni barchalarini, hozir ushbu masjidda o'zingga qo'l ko'tarib duo qilib turgan bandalaringdan o'tgan azizlarini hammalarini bahramand aylagin. Alloh ularni g'aliqi rahmat, shoyistai jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. O'zlarining iymonlari,
ibodatlari, amali solihlarini hamroh qilib, ularni yo'qlab qilayotgan bizning duolarimizni haqlarida qabul aylagin va oxiratdagi maqomlarini yuksalishiga sabab chiqirgin. Alloh buyuk Ramazon kunduzlarida tutayotgan roza ibodatimizni dargohingda qabul aylagin. Gunohlarimizni kechirilishiga sababchi bo'lishini nasib etgin. Bu oydan onadan tug'ilgandek begunoh bo'lib chiqishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh tutgan ro'zalarimizni qiyomat kunida barchamizga shafoatchi bo'lib, qo'limizdan tutib Rayyon eshigidan jannatga olib kirishini nasib etgin. Alloh ulug' Ramazon oyining kechalarida bedor bo'lib o'tkazayotgan xatmi Qur'onlarimizni ham qabul aylagin. Qur'oni Karimni bu dunyoda bizga hidoyat chiqirgin, oxiratda shafoat chiqirgin. Ushbu jamoatda ishtirok etib, xatmi Qur'onda bardavom bo'lib turgan azizlarga o'qilgan Qur'onni har bir harfini, savobini, ajrini ulug' qilib ko'paytirib ato qilgin. Parvardigora doimo Qur'on hamrohligida yurishlarini nasib etgin. Ushbu masjidni ushlab turgan, xizmatlarini qilib turgan, xalqimizga Qur'on xatmlarini uyushtirib turgan muhtaram imom domlamizni, u kishining noiblari, mutavallilari, masjid faollari va qavmlari va bu xatmda ishtirok etayotgan barcha azizlar, xatmga xizmat qilayotgan azizlarimiz, tartib nizomni saqlab turgan bo'lsin, boshqa ishlarni qilayotganlarni hammalarini Qur'on uchun qilgan xizmatlariga, ibodat mu'min musulmonlar uchun qilgan xizmatlariga ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergin. Doimo shunga o'xshash ulug' ishlarni qilib, xalqimizni duosini olib, o'zingni roziligingni topib borishlarida yordamchi bo'lgin. Masjid imomlari, noiblari va faollarini doimo Parvardigora masjidga qilgan xizmatlariga ajr savoblarini ko'paytirib, doimo mana shunday ishlarda xayr barakada bo'lib bardavom bo'lishlarini nasib etgin. Oilalari bilan tinch omon xayr barakada bardavom bo'lishlarini o'zing ta'minlagin. Xalqimizga o'zingning kalomining Qur'oni Karimni oyni avvalidan taroveh namozida go'zal tarzda tajvid bilan hamma qoidalari asosida o'qib eshittirayotgan muhtaram qori domlamizni o'zing hibzi himoyangda asragin. Bu kishini zehnlarini yana o'tkir qilgin, hafizalarini yana ham kuchli qilgin, doimo Qur'on nurini taratib yurib, elga, yurtga, xalqqa xizmatlarda bardavom bo'lishlarini nasib etgin. Qori domlamizni tug'ib katta qilgan ota-onalariga, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Bu kishiga o'xshagan qorilarimizni soni sifati yanada ziyoda bo'lishida o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh taolo o'zingdan ulug' oyda, ulug' maqomda, ulug' makonda duo qabul bo'ladigan onda iltijo qilib, ojizona qo'llarimizni uzatib o'zingga duo qilmoqdamiz. Sani o'zing bu duolarimizni qabul aylagin. Alloh bandalaringni ichida bemorlari bor, ularni barchalariga shifoi komil bergin. Mushkuli borlarni mushkulini oson aylagin. Musofiri borlarni musofirini hozir aylagin. Farzand taraflarga qo'sha-qo'sha farzand bergin. Ilm tarafdagi yoshlarimizga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. Yaxshi o'qishlarga kirib, ilm olib, ma'rifatli bo'lib, elimiz, yurtimiz, xalqimiz o'zlari oilalariga ulug' ishlarni bajo keltirib, Parvardigora ishlab borishlarini nasib etgin. Xususan bugun zikr qilgan tibbiy sohadagi azizlarimizni o'zing hibzi himoyangda asragin. Ularni ilmiga, xizmatiga ziyoda mukofotlarni ato qilgin. Xalqimizni sog'ligi uchun olib borayotgan xizmatlari barakotli bo'lishini nasib etgin. Doimo xalqni sog'ligi, salomatligi, sihhati uchun olib boradigan ishlari muvaffaqiyatli bo'lishini nasib etgin. Alloh ushbu jamoada o'zingga qo'l ko'tarib duo qilib turgan bandalaringni o'zingdan so'ramoqchi bo'lgan so'rovlari bor, so'rovlaridan afzalini bergin. Tilamoqchi bo'lgan tilaklari bor, tilaklaridan yaxshisini bergin. Qilmoqchi bo'lgan duolari bor, duolaridan a'losini ato qilgin. Alloh el yurtni tinchamon qilgin, aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin, o'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Yanagi ramazonlarga sog' salomat, tinchlik, omonlikda, yana kelib ibodatingni qilishda,
hatmi Kur'anlarda iştirak etişte, bugününde hem güzel ve çırali tarzda özünge bandacılıkını ada kılışta özün yardımcı bulgun. Rabbana atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve kina azaben nar ve sallallahu ta'ala ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi rahmetike ya erhamer rahimin.